Biz turgan mana bu ko'cha Islom Karimov nomi bilan ataladi. Eskidan bu Toshkent ko'chasi edi. O'tgan asrning 60-yillarida ham bu ko'chadan izvoshlar yurganini katta yoshdagi samarqandliklar yaxshi eslashadi. Amir Temur saroyidagi Kastiliya yoki Ispaniya qiroli elchisi Klavixoning xotiralarida Samarqandning markaziy ko'chasi haqida qiziq qaydlarni o'qiymiz. Amir Temur farmon berdi deb yozadi Klavixo. Ko'cha Samarqandning qoq o'rtasidan o'tish kerak. Har ikki tomonda do'konlar bo'lsinki, turli tuman anjomlar sotilsin. Va mana bu yangi ko'cha shaharning bu chetidan u chetiga, Samarqandning qoq yuragidan o'tsin. Shu tariqa shimoli sharqda Afrosiyobdan boshlanib Bibi xonim hamda Registon orqali o'tgan Temuriy Samarqand barpo bo'ladi. Amir Temur tezroq natija bo'lishini istardi. Amir buyurilganlar deb davom etadi Klavixo. Kallalari ketishdan qo'rqib, uning ijrosi uchun shtob bilan ishga kirishdilar. Yangi ko'chani ochish uchun uylar buzildi. Mulk egalarining shikoyatlariga hech kim quloq solib o'tirmadi. Ortidan ustalar kelib, yangi keng ko'chani soldilar deb yozadi Klavixo. Tanish manzara, 2000-yillar boshida bu ko'cha yana bir yirik ta'mirlashga sahna bo'ldi. Ko'chaning 200-dagi do'konlar buzildi. Xiyobonga soya solmasin debmi, atrofdagi mahallalar ko'zdan to'sib qo'yildi. Bu UNESCO Samarqandni umumjahon meros ro'yxatiga kiritgan 2001-yildan ko'p o'tmasdan sodir bo'ldi. 2008-yildan boshlab esa Jahon meros qo'mitasi Samarqandning tarixiy markazini muhofaza qilish yuzasidan xavotirlarini bildira boshladi. UNESCO Samarqandning tarixiy qismida joylashgan va qadimiy obidalarga tutash mana bunga o'xshagan mahallalarning buzilib ketishidan xavotirda. UNESCO ekspertlarining fikricha qurilishi rejalangan ko'p qavatli uylar va mehmonxonalar Samarqandning tarixiy markaziga to'g'ridan-to'g'ri tahdid soladi. The dialogue has not always been easy and maybe not frequent enough. Muloqot har doim ham oson bo'lmagan. Balki biz istaganchalik ishchil bo'lmagandir. Ammo masala shunchalik muhimki, yaxshi natijaga erishish bizning mushtarak mas'uliyatimizdir va men o'zbek tomoni o'z zimmasiga olgan majburiyatdan mamnunman. Biz O'zbekistonning jahon merosiga kiritilgan barcha ajoyib qadimiy shaharlarni ta'mirlash, muhofaza qilish va asrash uchun bu yerda hozir bo'lamiz. Chunki bu hammaning ishi. Bu xalqning merosi, odamlarning mulki va himoya qilinishi kerak. Samarqandning madaniy meros doirasida qurilishlardan himoya qilinishi juda muhim. Men o'zbek rasmiylari shaxsan prezidentning barcha yirik tijoriy qurilish ishlari, mehmonxonalar qurilishi, Samarqandning muhofaza qilinadigan qismidan tashqarida amalga oshirilishi borasida kafillik berganidan mamnunman. Menimcha bu juda muhim. Outside of the protected perimeter. I think it is very important. O'tgan oy O'zbekiston hukumati Samarqandning tarixiy qismidagi barcha qurilish loyihalarini to'xtatgan. Bundan buyon har qanday loyiha, jumladan yirik Samarqand City sayyohlik hududi loyihasi ham UNESCO ekspertlarining tasdig'idan o'tish kerak bo'ladi. Bizda hozir siyosatda umuman tarixiy shaharlarda, tarixiy qismida qurish mumkin emas. Bu bizga ham juda ham muhim, chunki o'sha tarixiy muhit o'shanda saqlanib qoladi. Albatta unga qarash kerak. Albatta mana shaharlarni menejment plani bor. Mana biz hozir Samarqandda bu ishni boshladik va boshqa tarixiy shaharlarimizda ham buni olib boramiz. Hozir bizga bu jarayonda xorijiy ekspertlar, ICOMOS ekspertlari, mana shu UNESCO'dan kelgan xodimlar yordam berishyapti. Biz albatta o'zimizni kadrlarimizni tayyorlashimiz kerak. Biz hozir o'rganyapmiz. Biz hozir o'quvchilarga o'xshab mana shu UNESCO'ning hujjatlarini, konvensiyalarini o'rganyapmiz.